Bugun Qo'qon moshina bozoriga mana mashinani qarang. Ha, gaz. Bu gaz 21 Volga nima deyiladi? Volga gaz 21. Hali kinoda Baxtiyor Ixtiyori bor, eslaysizmi? Baxtiyor Ixtiyorovni mashinasi. Saqlaning degan kino. Ha, xuddi o'sha, xuddi o'sha. Narxi nechi pul mashinamizni? 5000 dollar. Mana ichlarini ham законный qilsanglar. Uni yoqilg'isi qanaqa? Benzinmi? Ha? Gaz metani ham bor, a? Yuztalik. Do'stlar, Qo'qon mashina bozoriga mana. Родной. Ballonlari ham родной mana. Saqlagani qarang, o'ta ideal holatda chiqdi, do'stlar. 5000 dollar deyapti, yangilik hali. Bayroqlar bilan. Zakisda mana. Yuklar hammasi o'ziniki. Zavod deganda Поворот lar shishasi haqiqiy заводской. Mana, do'stlar. Antikvar. Bo'ldi, eson bo'lsinlar. Telefon raqamini aytib qo'ysinlar. 90. Ha. 507 83 90. 507 83 90. Aloqa chiqib ko'rasiz. Bitta signal chopib qo'yingchi. O. Mana de saqlab yurganini ham aytaveringlar, do'stlar. Qo'qon bozor antikvar mashinalar chiqdi mana, do'stlar. Sog' bo'linglar, salom. Layk bosishni unutmanglar, obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar, layk bosib turinglar, do'stlar.